بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين أما بعد Hurmatli musulmon birodarlar, Alloh taolosidan rozi bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Bugungi mavzuyimiz juda ham qisqa bo'ladi. Ko'p vaqtlaringizni olmayman. Unda boshladik. Bismillah ala barakatillah. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin vahiy orqali aytib ketganlarki, albatta sizlarning dushmanlaring olov deganlar. Kelar endi shuni sizlarga sharhlab bersam. Mana hozir qish fasli keldi, alhamdulillah. Har bitta fasl Allohning bergan ne'mati. Qaysi bir davlatlarda qish faslida svetlarni chiroqlarni o'chirib qo'yadi? Tojikistonda, O'zbekistonda bundan hammani xabari bor, biz taraflarda o'chirib qo'yishadi. Qaysi musulmon birodarlarimiz qishloqda istiqomat qilishadi, uylarini kimlar ko'mir bilan, kimlar spiral bilan kimlar olov bilan uylarini isitishadi. To'g'rimi? Alhamdulillah. Alloh sizlardan rozi bo'lsin va Alloh sizlarga sabr bersin. Ana endi men sizlarga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda davrida bo'lgan voqeani hadisda aytib bermoqchiman. Ana Abi Musa Ash'ari radhiyallohu anhu Alloh rozi bo'lsin bu sahobadan aytadilarki, bir kun kechasi Madina Munavvarada bir uy yonib ketadi. Va o'sha uy yonib ketib, o'sha oila ham zarar ko'radi. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga mana shu bo'lgan hodisni Rasulullohimizga yetkaziradi. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam mana shuni eshitganlardan keyinsiga aytadilarki, albatta sizlarning dushmanlaring alov deganlar. Uxlashlaringdan oldin o'chirib yotinglar deganlar. Bu hadis sahih Imom Buxoriy va Muslimda kelgan ittifoq qilingan sahih hadis. Endi bu hadisni juda ham sharhi chiroyli. Subhanalloh. Musulmon birodarim, sunnatdan siz uyingizni isitmoqchimisiz? Isiting, alhamdulillah. Lekin uxlashdan oldin o'chirib qo'ying. Uyingizni isitdingizmi? Uxladingizmi? Boshqa olov yoqmay, buni zarari bor. Qaysi bir musulmon birodarlarimiz shamlarni qo'yib uxlab qolishadi, eslardan chiqib ketishadi. O'zlaring guvohi bo'lgansizlar, eshitgansizlar, qaysi xonadonlar yonib ketgan sham orqali, qaysi xonadonlardan pechkalardan uylarga o't tushgan, kimlar choylarini istaman degan, kimlar ovqatni istaman deb uxlab qolishgan bo'ladi, kimlar kiyimlarini qo'yib esdan chiqadi. Ham zarar ko'rgan, ham birovlarga ham zarar yetkazganlar ham bo'lgan. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarlar, o'chirib qo'ying, bu sunnatdan bo'ladi. Sunnatga xilof qilmang. Hattoki olimlar aytadiki, uxlashingizdan oldin svetni ham o'chirib qo'ying. Kim svetni yoqib uxlaydi? Hech kimga yoqmaydi. Hamma o'chirib yotadi, o'chirib yoting. To'g'ri, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning davrida svetlar bo'lmagan. Lekin olimlar shuni fato bergan, o'chirib yoting degan. Hattoki hozir ko'p odamlar telefonlarini zaryadnikka qo'yadi. O'chirib qo'ying, zarar kelishi mumkin. Ko'p xonadondagilarni ham uylari mana shu orqali yonib ketgan. Televizorni ham o'chirib qo'ying, toklarini o'chirib qo'ying, zarar yetkazilmasin. Gazlarni ham o'chirib qo'yinglar. Uxlashdan oldin hamma joyda o'chirib yotinglar, zarar ko'rmanglar. Alloh subhanahu va taolo agar xato qilgan bo'lsa, kechirsin meni. Amin ya robbil alamin. Bilmagan musulmon birodarlarga yetkazaringlar. Mana shu qishdan eson omon o'tkazib olinglar. Alloh taolo bizga chiroyli sabr bersin. Amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor, xos musulmonlarga assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.